Assalomu alaykum, aziz abituriyentlar va ota-onalar. Men Bekzod Jalilov, Target jamoasi rahbari. Jamoayim bilan birgalikda bir yangi loyihaga qo'l urdik. Bu loyiha Abituriyent 2.0 programmasi hisoblanadi. Bu programma asosida trening kurslari shaxsan o'zim tomonidan olib boriladi. IELTS kurslari, matematika kurslari va mnemotexnika kurslarini abituriyentlar uchun programma sifatida yaratdik. Qanday qilib qimmat kontraktli universitetlarning kontraktini o'zingiz ishlab topishingiz mumkinligini ko'rsatib beraman. Bu programmamizning yana bir zo'r qulaylik tomoni IELTS dan 8 ball olgan abituriyentimizga kontrakt pulini to'lab beramiz. Albatta kelishuv asosida. Kontrakt pulini to'laymiz va o'zimiz ish bilan ta'minlaymiz. E'tibor bering, Abituriyent 2.0 bu yangi programma. Yangicha yondashuv, yangicha qarash. Chet elda orttirgan barcha bilimlarimni, jumladan Amerikada, Yaponiyada, Moskvada, Xitoyda, Tailandda orttirgan barcha bilimlarimni men sizlar bilan ulashaman. Aziz ota-onalar, farzandingiz o'zi tayyorlanib, o'z kuchi bilan universitetga kirib, o'zini salohiyati bilan kontrakt pulini to'lasa nima deysiz? Azizlar, ertaroq harakat qiling. Va o'zingiz uchun joy bron qiling. Barchalaringizni webinarimizda kutib qolamiz. Aytgancha, kurslarimiz ham onlayn formatda, ham offlayn formatda bo'lib o'tadi. Viloyatdagi yurtdoshlarimiz, abituriyentlarimiz bemalol viloyatda turib, kursimizga qatnash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Barchalaringizni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar. Men Shahzod Kabilov, Target jamoasi a'zosiman. 4 yil mobaynida Birlashgan Arab Amirliklarida Active Student programmasi orqali ham o'quv, ham ish tajribamni oshirib kelganman. Bugungi kunda Target jamoasida IELTS instruktor vazifasini bajaraman. Abituriyent 2.0 programmasi orqali men sizlarga dars beraman. Chet elda olgan bilim, tajriba va ko'nikmalarimni albatta siz azizlar bilan bo'lishaman. Siz ham bizning jamoamizga qo'shiling. Men Avazbek Botirov, Target jamoasining a'zosiman. Latviyaning Riga texnika universiteti magistraturada tahsil olib, Yevropaning boshqa shaharlarida internship qilib, juda katta tajriba orttirib kelgan va hozirda Targetda IELTS va Shadowing 2.0 sistemasi bo'yicha ekspert vazifasida ishlab kelmoqdaman. Abituriyent 2.0 dasturi bo'yicha sizlarga IELTS dan dars beraman. Chet elda olgan barcha bilim va ko'nikmalarimni sizlar bilan ulashaman. Siz ham bizning jamoaga qo'shiling. Men Jamshid Mirjalilov, Target jamoasi a'zosiman. Toshkent xalqaro Vestminster universitetini tamomlaganman. Target o'quv markazida Abituriyent 2.0 programmasi asosida sizlarga IELTS dan dars beraman va o'zimni chet elda orttirgan barcha bilimlarimni, xususan Amerika Qo'shma Shtatlarida orttirgan barcha bilimlarimni siz bilan ulashishga tayyorman. Bizni safimizga qo'shiling. Men Nematali Yo'ldashev, Target jamoasi a'zosiman. Ayni vaqtda Toshkent shahridagi Singapur menejmentni rivojlantirish instituti talabasiman. Target o'quv markazida IELTS dan dars berib kelmoqdaman va kontraktimni o'zim bemalol to'lab kelmoqdaman va sizlarga ham tavsiya qilaman. Abituriyent 2.0 sistemasi asosida sizlarga IELTS dan dars beraman va universitetda olgan barcha tajribalarimni sizlar bilan ulashaman. Siz ham bizning jamoamizga qo'shiling. Men Sevara Saidova, Target jamoasi a'zosiman va Toshkent shahar Vestminster xalqaro universitetida o'qiyman. To'lov kontraktlarimni esa Target jamoasida IELTS dan dars bergan holda to'lab boraman. Abituriyent 2.0 programmasi asosida sizlarga IELTS dan dars beraman va xalqaro universitetdan orttirgan barcha tajribalarimni sizlar bilan ulashaman. Siz ham bizning jamoamizga albatta qo'shiling. Assalomu alaykum. Mening ismim Sardor Ergashev. Men bu yil Polsha davlatining Vistul universitetiga hech qanday IELTS sertifikatlarsiz qabul qilindim va men bugun o'z talabalik vizamni qo'lga kiritdim. Menga bu jarayonda yaqindan yordam bergan Target jamoasiga katta rahmat. Sizlarga ham Target kompaniyasini tavsiya etaman. Assalomu alaykum. Mening ismim Yusupov Avazbek va men bu yil Polshaning Vistul universitetiga qabul qilindim. Bunga menga katta yordam bergan Target kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va mana bugun men o'z student vizamni olishga erishdim. Sizlarga ham Target kompaniyasini tavsiya qilaman. Hammaga salom. Men Ismirdoy Farox Polsha davlatining Vistul universiteti moliya yo'nalishiga o'qishga qabul qilindim va bugun o'z studentlik vizasini qo'lga kiritdim. Buning uchun menga yordam bergan Target Consulting firmasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va sizlarga ham shuni tavsiya etaman.
Salom, men Muhammadam Abdumominov, Polsha davlatining Lotus universitetiga 50% grant asosida qabul qilindim va bugun talabalik vizasini qo'lga kiritdim. Buning uchun Target Consulting firmasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va barchaga tavsiya etaman. Assalomu alaykum azizlar. Mana bugun Target Consulting firmasining bir nechta omadli talabalari Polsha davlatining poytaxti bo'lmish Varshava shahrining eng nufuzli universitetlarida talaba bo'lib va talabalik vizasini qo'lga kiritgan holda bugun u yerga uchib ketishmoqda va biz ularning keyingi o'qishlarida va ishlarida omad tilagan holda bugun ularni Varshava shahriga kuzatib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Mana bugun biz Polshaning Varshava shahriga o'qishga yo'l oldik. Bu jarayonga bizga katta yordam bergan Target Consulting kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Assalomu alaykum. Men Malikova Nilfarxon Batirovnaman. Toshkent shahrida tavallud topganman. Yoshim 18 da. Target o'quv markaziga kelishdan oldingi maqsadim qisqa muddat ichida yuqori samaradorlikka erishish va katta muvaffaqiyatlarga erishish bo'lgan. Beginner levelidan boshlab 6 oy davomida IELTS 5.5 ballini oldim hamda Toshkentda deyarli barcha xalqaro universitetlarga kirishga muvaffaq bo'ldim hamda Singapur Management rivojlantirish universitetida qolishga qaror qildim. Target jamoasiga barcha yutuqlarim uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman hamda asosiy eng katta rahmatimni o'qituvchim Ne'matulla Yuldashovga bildiraman. Assalomu alaykum. Meni ism familiyam Zokirov Oyatullo. Toshkent shahrida tavallud topganman. Yoshim 19 da. Toshkent shahridagi Singapur Management rivojlantirish institutiga shu yili qabul qilindim va bu yutuqga erishish uchun menga juda ham katta yordam bergan Target o'quv markaziga o'zim minnatdorchiligimni bildiraman va Allohga minnatdorchiligimni o'zimni ustozim Ne'matulla Yuldashovga bildirmoqchiman. Assalomu alaykum. Mening ismim Alijonova Munira, yoshim 17 da. Men bu yil Target o'quv markazi bilan birgalikda IELTS sertifikatini qo'lga kiritdim. Janubiy Koreyaning 3 ta xalqaro universitetiga qabul qilindim. Bular Gachon universiteti, Hanok universiteti va Kyungin ayollar universiteti. Shular bilan birga Toshkentdagi Singapurskiy o'qishga ham qabul qilindim. Buning uchun Target o'quv markaziga va Mr. Yuldashov Ne'matullaga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Shunday ekan azizlar, barchalaringizni, abituriyentlar, ota-onalar, barchalaringizni webinarimizda kutib qolamiz. Webinarda siz bu programmamiz to'g'risida to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz. Sog' bo'linglar.